بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثالث وتشينج درس بيت وي البيت وي بيت بو قنداي دن نوعنق وي البيت إس معلوم وي ألف لام كرجن دينكين تنوين كتب قلت منا بيت ألف لام كرد ألف لام البيت بولت ت وبناء تلد تنوين شو كتب قلت Kengisda kitabun mana tanvin bilan kitob degani al kitabu mana alif lam kirgandan keyin bin tepasidagi tanvin yo'q bo'ldi. Al kitabu bo'ladi. Al kitabun qilib o'qimaymiz. Alif lam kirdimi al kitabu bo'ladi. Alif lam kirmasa kitabun bo'lib tanvin bilan turaveradi. Qalamun qalam degani mana al qalamu degandan keyin nima bo'ladi? Mana tepasida u turibdi, tanvin yo'q. Jamalun tuya al-jamalu bu tuya faqat lani tepasidagi tanvin ketdi na ketdi u qoldi keyingisi al-qalamu maksurun mana qalam singandir sindirilgandir al-babu maftuhun eshik ochiqdir al-waladu jalisun bola o'tiruvchidir wal-mudarrisu waqifun va o'qituvchi turuvchidir. Ya'ni bola o'tiribdi, o'qituvchi esa turibdi. Al-kitabu jadidun wal qalamu qadimun. Kitob yangidir va qalam qadimun eskidir. Al-himaru saghirun wal hisanu kabirun. Eshak kichikdir va ot kattadir. Al-kursiyyu maksurun. Kursi, ya'ni o'rindiq, maksurun sindirilgandir. Al-mindilu wasikhun. Al-mindilu dasromol, wasikhun kirdir. Al-ma'u baridun. Suv sovuqdir. Baridun sovuq degan. Al-qamaru jamilun. Oy chiroylidir. Al-baytu qoribun wal-masjidu ba'idun. Uy yaqindir va masjid uzoqdir. الحجر ثقيل والورق خفيف تاش اغردر وقغاز ينجلدر اللبن حار من اللبن ده الف لام كرغاني چون تنوين سيز ايت يابمز حار ده تنوين بلان ايت يابمز نيجي الف لام يوق سوت السقدر ديجان القميص نظيف كويلك تزدر تمارين مشغلر برنس اقرأ واكتب مع ضبط أواخر الكلمات اوقيجن و سوزلرن آخرلرية حركتلرن قويب قويش بلن يازجن ديابدلر برنس اوقيمس مسجدون من بو يرد حركتن قلب تشلدلر چونكي بس اولغي صحيفة ده بس اوت ديكتورم يعني اند بونه حركتسز اوزمس amalga oshirishimiz kerak. Masjidun mana masjid. Tanvin bilan aytyapman. Nega? Alif lam yo'q. Al-masjidu mana. Bu yerda d ni tepasiga tanvin tushib ketib qoldi. Masjid degani al-ma'u suv, ma'un suv. Al-baytu uy, babun eshik, qalamun qalam, al-qalamu qalami. Babundan keyin al-babu desak bo'ladi. Al-kalbu it kalbun it qamisun ko'ylak al qamisu qilsak tanvin ketadi waladun bola al waladu qilsak bola ketib qoladi ya'ni din tepasi tanvin ketib qoladi al hajaru uy al waladu bola himarun eshak al himaru eshak esa qoldika alif lomsiz kirsa tanvin bilan aytamiz un yoki in yoki an bilan bu yerda endi un bilan aytamiz Alif lam kirsa esa al-himaru qilib tanvin siz aytamiz bu yerda himarunda tanvin bilan aytamiz. Tushunali? Al-hisanu ot, hisanun bu ot. Iqra waktub oqi va yoz. Al-maktabu maksurun mana. Parta singandir. Al-mudarrisu jadidun o'qituvchi yangidir. القميص وسيخ كويلة كردر اللبن بارد سوت سوقدر
Al-masjidu maftuhun. Masjid ochiqdir. Al-hajaru kabirun. Tosh kattadir. Al-labanu baridun wal-ma'u harun. Sut sovuqdir. Su va su issiqdir. Al-imamu jalisun wal-mudarrisu waqifun. Imom o'tiribdi va o'qituvchi turibdi. Al-qamaru ba'idun. Oy uzoqdadir. Al-mindilu nazifun. Dasrumol tozadir. املئ الفراغ فيما يلي بوضع الكلمات المناسبة من الكلمات التالية. بوش اورلارنى تولدر دياتدلر. نمدى؟ قويدى كيلغن سوزلردن مناسب كلمالارنى قويش بلن كيلغن بوش اورلارنى تولدرن دياتدلر. خب جميل چرالي واسخون كر مفتوحون اچق حارون اسق سقيلون og'ir, xafifun, yengil. Ana endi bu mashqda nazarda tutayotgan narsalari al-hajaru mana tosh, yuqoridagini munosib kelganini qo'yamiz. Tosh nima bo'ladi? Saqilun, og'ir. To'g'rimi? Keyingisi al-babu, eshik. Maftuhun, ochiq bo'ladi. Bunda tepasidagi mana shu jamirun, wasihun, maftuhun lug'atlarni yodlab olib, keyin buni bu mashqni qilsak yanada yaxshi bo'ladi. Al-qamaru oy. Oy nima bo'ladi? Jamilun chiroylidir. Al-varaqu qog'oz. Xafifun yengildir. Al-mindilu dastromol nima bo'ladi? Wasihun kirdir. Al-labanu sut harun issiqdir. Imla'il faragha fi ma yali bi wad'i kalimatin munasibatin. Munosib kalimalarni qo'yish bilan quyida kelgan bo'sh o'rinlarni to'ldir. Nazifun ana endi biz alif lom bilan keltirishimiz kerak. Birinchisini alif lom bilan kiritish kerak. Nazifun toza degani nima qilamiz? Al-mindilu nazifun. Dasturmol tozadir. Baridun buyog'i ekan. Maksurun siniq. Al-qalamu maksurun. Qalam sindirilgandir. Baridun nima bu? Baridun sovuq. Demak, al-labanu sut baridun sovuqdir. Qoribun yaqin degani. Al-masjidu qoribun qilsak bo'ladi yoki al-madrasatu qoribatun. Bu yerda endi bu yerda al-masjidu qoribun qilamiz. Masjid yaqindir. Ba'idun ba'idun degan uzoq degani. Al-qamaru ba'idun oy uzoqdadir. Waqifun turuvchidir. Turuvchi nima bo'ladi? Al-mudarrisu waqifun o'qituvchi turibdi. Jalisun o'tiruvchi o'tiribdi. Al-imamu jalisun imom o'tiribdi. Kabirun katta. Nima bo'ladi? Al-hajaru kabirun. Tosh kattadir. Qadimun eski. Nima bo'ladi? Qadimunga nima qilsak bo'ladi? Qaysini qo'ysak bo'ladi? Qadimun eski degani. Al-qamisu qadimun qilsak ham bo'ladi. Ko'ylak eskidir yoki Al-baytu qadimun. Uy eskidir. Jadidun yangi. Al-mudarrisu o'qituvchi jadidun yangidir. Yuqoriga al-mudarrisu qadimun o'qituvchi eskidir qilsak ham bo'ladi. Avval ishga kirgan. Jadidun keyin yangi bo'lib ishga kirgan. Al-kalimatul jadidatu yangi so'zlar. Bularni yodlab olamiz. Al-qamaru oy jadidun yangi, qodimun eski, wasihun kir, nazifun toza, harun issiq, baridun sovuq, sog'irun kichik, kabirun katta, maftuhun ochiq, maksurun sindirilgan, saqilun og'ir, xafifun yengil, jamilun chiroyli, waqifun turuvchi turibdi, jalisun o'tiruvchi o'tiribdi. Xo'p, najmun mana yulduz, an-najmu yulduz. Bu yerda al qilib o'qimadik, nini nega o'tib ketdik? An-najmu qilib. Ha? Quyida qoida keladi, uni o'tamiz. Yulduz rajulun kishi, ar-rajulu kishi. Ar-rajulu qilib r'ga o'tib ketamiz. Eslab qolamiz, alif lomdan keyin n kirsa nega o'tib ketamiz? An-najmu kabi. Ya'ni alif lomdan keyin r kelsa, l-ga l-ni o'qimaymiz-da r'ga o'tib ketamiz. Al-rajulu emas, ar-rajulu. Kishi degan dikun xoros ad-diku mana
Alif lamdan keyin D kelsa D ga o'tib ketar ekanmiz. Addiku xoras. Talibun talaba. At-talibu al-talibu emas. At-talibu bo'lib to'ga o'tib ketamiz. Talaba degani. Keyingisi. An-najmu ba'idun. Mana bu yerda endi alif lamni o'qimaymiz. Keyingi harfga o'tib ketib qolamiz. Bu harflarni yodlab olamiz, xo'pmi? N, mana R, S, T, D, D, T, D harflarini. Va avvalda o'tgan esa al-qamaru al-masjidu al-qamis u yerda l-larni o'qidik. Undan keyingi harflarni yodlab olamiz. Alif lamdan keyin ana shu q, k, m harflar kelsa alif lamdagi l-ni o'qiymiz. Agar undan keyin mana bu n, r, s, tola kelsa mana shularni o'qib ketamiz. Alif lamni o'qimasdan. An-najmu ba'idun mana yulduz uzoqdir. Ar-rajulu waqifun kishi turibdi. As-sukkaru halvun shakar shirindir. At-talibu maridun talaba kasaldir. Ad-diku jamilun xoros chiroylidir. Ad-daftaru jadidun daftar yangidir. At-tajiru g'oniyun tijoratchi boydir. Eslab qolamiz. Alif lamdagi l-ni o'qimadim, t-ga o'tib ketdim. At-tajiru. Demak, t kelsa t-ga o'tib ketar ekanmiz. Ad-dukkanu maftuhun. Do'kon ochiqdir. Al-waladu faqirun. Bola kambag'aldir. At-tuffahu lazizun. Olma lazizun shirindir. At-tabibu tawilun wal maridu qasirun. Shifokor uzundir va kasal qisqadir. Tamarinu mashqlar. Iqra va kutub ma'a dabti awakhiril kalimati. O'qigin va so'zlarning oxirlariga harakatlarni qo'yib yozgin deyaptilar. Al-babu mana alif lamni o'qidim. Nega undan keyin b kelsa alif lamdan keyin l-ni o'qiymiz. Al-babu eshik. At-tajiru. Ana endi al-tajiru emas. T kelsa at-tajiru qilib t-ga o'tib ketamiz. Demak, at-tajiru nima edi? Tijoratchi. An-najmu yulduz. Al-qamaru oy. Ad-diku xoros. Al-ma'u suv. As-sariru mana s-ga o'tib ketdimiz. S ham kelsa s-ga o'tib ketar ekanmiz. Karavat. Al-baytu uy. Al-masjidu masjid. Ar-rajulu kishi. As-sukkaru mana shakar. Allu الورق قغص املأ الفراغ فيما يلي بوضع كلمة مناسبة بوش اونلارگه يعني مناسب بولگن سوزلارنه بوش اونلارنه تولدر مناسب بولگن سوزلارنه قويش بلن بوش اونلارنه تولدر ديابدلر خب التاجر غانيون غانيون باي ديگن ديمك التاجرون عالب كلمز التاجر غانيون تجارت چه باي در السكر حلون شكر شرن در مريدون منه كسل نمو بولده Maridun. Kasal. Bu yerga nima olib kelamiz? At-talibu. Talaba. Maridun. Kasaldir. Tawilun. Uzun degani. Lazizun. Shirin. Nima bo'ladi? At-tuffahu. Olma. Lazizun. Shirindir. Birinchisini olib kelishimiz kerak. At-tabibu. Tawilun. Shifokor. Uzundir. Qasirun. Qisqa degani. Al-maridu. Kasal. Qasirun. Qisqadir. Kaltadir. Ixtar. Kalimatan. Minal qa'imati ba. تناسب لكلمة التي في القائمة أليف بو يرده يعني آيتي أبتلار كي ألف يا يعني ألف كي قائم بولغن سوزن يعني ألف تا ترغن سوزلارك مناسب بولغن بداك سوزلارن تلب قوي دي أبتلار يعني من ألف تا تربت الطالب بو يرده تلب لزيزن بداك قريمس At-talibu lazizun bo'ladimi? Talaba shirindir. Yo'q. Maksurun siniqdir. Yo'q. Saqilun og'irdir. Yo'q. Maftuhun ochiqdir. Yo'q. Maridun kasaldir. Tushada at-talibu maridun. Talaba kasaldir. Ikkinchisi ad-dukkanu mana do'kon. Lazizun yo'q. Shirin degani do'kon. Maksurun siniq yo'q. Ad-dukkanu saqilun og'ir. Dukon og'ir yo'q. Ad-dukkan maftuhun. Ana dukon maftuhun ochiqdir. Demak, ad-dukkan maftuhun bo'lar ekan, tepasidagi at-talibu maridun bo'lar ekan. Keyingisi at-tufahu olma lazizun shirindir. Mos keladi. Xo'p, al-ma'u su harun to'g'ri keladi. Eng oxirisidagi b-ni. Shunda su issiqdir bo'ladi. Keyingisi al-hajaru tosh b-dagi so'zni topamiz. Saqilun og'ir tushadi, tosh og'irdir. Al-qalamu qalam maftuhun ochiqdir, tushmaydi. Maksurun siniqdir. Ana to'g'ri keldi.
al kalimatul jadidatu, yangi so'zlar. Buni yodlab olamiz. Yodlashga, ya'ni zihnga yanada mustahkam kirishi uchun daftarimizga yozamiz. Masalan, halvun yoniga shirin. Maridun kasal yoniga. Maridun yozamizda arab tilida yoniga kasal. Ad-dukkanu yozamiz arab tilida yoniga chiziqcha qilib. Do'kon. G'aniyun arab tilida yozamiz yoniga boy. Tovilun uzun arab tilida yozamiz. Keyin chiziqcha qo'yib lug'atini yozamiz, uzun degani. Faqirun kambag'al. Demak, nima qilamiz? Kambag'al yoniga yozamiz. Qosirun qisqa degani. At-tufahu olma degani. Tushunarli. Demak, bu yerlarda yana ham pishishi uchun halvunga nima qilamiz? Al-halvu, maridunga al-maridu, ad-dukkanu, g'aniyun. Bu yerda aliflom kirmaganlariga aliflom kirib, o'zimizni yana ham mustahkam pishirib pishirib olamiz. Xo'p, keyingisi. Al-huruful qamariyatu wal-huruful shamsiyatu. Qamari harflar va shamsiy harflar. Xo'p, bu yerda qoida kelyapti. Harflar ikki qism bo'linadi, ya'ni 14 tasi qamari harflar deyiladi. Qamari harflar degani bir ismga aliflom kirsa, lesini o'qiysiz degani. Shamsiy harflar ikkinchisi, u ham 14 ta. Shamsiy harflar degani lini o'qimaysizda keng harfga o'tib ketasiz degani. Tushunarli? Mana o'qiymiz bittalab. Al-abu mana ota. Demak, hamza kelsa birinchisiga al qilib o'qir ekamiz. Al-abu ota, yo'masam al-axu aka. Ikkinchisi b, al-babu eshik. Lini o'qiymiz. Uchinchisi j. Al jannatu, ha, jannat degani al qilib o'qir ekamiz, j kelsa. Al himaru, ha kelsa. 4-tinchisi ha ekan. 5-inchisi x, al khubzu, non degani. 6-tinchisi ayn, ayn kelsa ham alif lomni o'qir ekamiz. Al aynu, ko'z degani. G, al ghadau mana. Al ghadau, len o'qiymiz. F, al famu, al famu, og'iz degani. Q, al qamaru mana. Len o'qidik. 10-inchisi Al-kalbu, kuchuk degan. Eslatib o'tay, yonidagi sonlarni ham bir ko'rib boramiz, bir to'lasi sonlarni ham yodlab olamiz. Bu juda kerak bo'ladi. 10-inchisi k, al-kalbu, kuchuk degani. 11-inchisi m, m kelsa ham, mim harfi kelsa ham, lini o'qir ekamiz. Al-ma'u, su. Va 12-inchisi al-waladu, bola. 13-inchisi al-hawa'u, havo. Kelsa ham al qilib o'qir ekamiz. Oxirgisi y. Al yadu. Ana endi mana shu 14 ta harfni yodlab olsak bo'ldi. Mana shu 14 ta harf kelsa lini o'qiymiz. Agar bu 14 tadan tashqari boshqa harf kelsa, u lini o'qimasdan keyingi harfga o'tib ketamiz. Agar qiyin bo'lsa, iloji bo'lsa, al huruful qamariyatu, al huruful shamsiyani hammasi 28 tasini bilib olsak juda ham yaxshi bo'ladi. Xo'p, al huruful shamsiyatuga keldik. Demak, bu yerda lini o'qimasdan keyingi harfga o'tib ketamiz. At-tujjaru, birinchisi t. Ikkinchisi as-sawbu. Uchinchisi ad-diku, d harf. To'rtinchisi z, az-zahabu, tilla degani. Beshinchisi r, ar-rajulu. Oltinchisi z, az-zahratu. Yettinchisi sin, s harf, as-samaku, as-samaku, baliq degani. Sakkizinchisi sh, ash-shamsu, shin harfi, ash-shamsu, shga o'tib ketamiz. To'qqizinchisi sod harfi, as-sodru. Sot ko'tib ketamiz. 10-inchisi dod harfi ad-doifu, ha, dod ko'tib ketamiz. Ad-doifu. 11-inchisi to, at-talibu, ha, t-ni tepasidan, to-ni tepasidan akas o'g aylanadi. At-talibu emas, at-talibu. 12-inchisi az-zohru, ha, zo ko'tib ketamiz. Zo harfi ekan. 13-inchisi lim, lom harfi. 13-inchisi lom harfi al-lahmu, go'sht. 14-inchisi nun harfi an-najmu yulduz degani nega o'tib ketdik. Xo'p, iqro il kalimatil atiyati va kutubha muroiyan qawaida nutqil hurufil qamariyati va shamsiyati. Xo'p, quyida kelgan so'zlarni o'qigin va ularni yozgin deyapti. Rioya qilgan holingda shamsiya va qamari harflarini nutq qilishlik qoidalariga rioya qilib ularni yozgin deyaptilar. Ha, yuqorida tamrinun mashqi. Ana endi bu yerda الحروف القمرية الحروف الشمسية يطلب أولغان مزدان كين بو يرد قوي مغالر بز اوزمز قوي بولمز بلمز قانچاليك بز درسنا يحش اوزداشترغان مزد ديمك البيت وي الديكو خرص البيتو ده ليگو تمز الديكو ده ديگو تمز كينيسي المدرسو اختوچ ديان البابو اشيك
At-tolibuda tog'ut ketamiz. Talaba degani. As-sukkaru shakar. At-daftaru daftar. Kengisi. Al-akhu aka degani. Ar-rasulu elchi. Al-wajhu yuz. As-sodiqu do'st. Al-qur'anu qur'on. As-solatu namoz. Al-ka'batu ka'ba. Ar-ra'su bosh. Al-isba'u. Bu yerda al lini o'qiymiz, a bilan l, keyin i o'tamiz. Al-isba'u barmoq. As-sobunu so'n. Az-zufru tirnoq. Al-fajru bomdod. Bomdod namozi. Az-zuhru bu peshin namozi. Keyingisi al-asru asr. Al-maghribu maghrib. Ya'ni shom namozi, al-isha'u xufton namozi.